Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'akibatu lilmuttaqin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve ta'ala uşbu seyyidul ayyam ve haccin masakin ve gen cuma günü hamamızı mübarek olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatındaki rahmet. Bugün 29. dersimiz. Resulullah'ın hayatındaki bitti söz, rahmet degen sözünü tafsirini görüp çıkıyoruz. Bu derslerimizin asası, başlanışı Allah-u Teala'nın Kur'an'daki şu bir ayetiydi. Estaizu billah, ve ma arsalnake illa rahmeten lil alemin. Der hakikat biz sizinle ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bütün alemlerge rahmet kılıp yubardık. Mana şu rahmet degen sözünün tafsirini görüp çıkıyoruz. Dersimizin keyingi bölümü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni asırlarga bo'lgan rahmeti. Ularga ko'rsatgan merhameti. İngiliz filosoflardan biri şunday deydi. Avf qilish insonning shaxsiyatidagi bir gavharki u kishining oliy janobligiga dalolat qiladi. Sizga nisbatan bir noto'g'ri ish qilgan kishini avf qilishlik bu insonni oliy janob ekanligiga dalolat qiladigan bir sifatlardan. Va mana shu avf qilishlik bora-bora ko'tarilib ketyapti odamlar orasida. Sizni biror-bir so'kib azob beradimi yoki bir boshqa bir yo'l bilan qalbingizga bir azob beradimi? Avf qo'yishlikdan ko'ra jazolab qo'yishlikka hozir odamlar ko'proq moyil bo'lib ketganmiz. Ammo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nafaqat musulmonlarga balki düşman bo'lgan müşriklerge, kılıç ko'tarib kelib, jang qilib payg'ambarimizga qarshi asir tushib qolganlarga ham Rasululloh rahmatli bo'lgan. Mana shu haqida suhbat qilamiz. Qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Fukkul ani va at'imul jaya va udul marid. İmom Buxoriydan. Payg'ambarimiz aytganlar, asirni ozod qilinglar. Ochni taomlantiringlar. Kasalni ziyorat qilinglar. Ya'ni imkon boricha asir ozod qilinishligi kerak. Mana o'tgan darsimizda Rasululloh bir qancha asirlarga qilgan muomalalarni ko'rdik. Mana inshaalloh bugun davom etamiz. İmom Ahmaddan keltirilgan hadis payg'ambarimiz oldiga bir kishi kelib aytdiki, "Ya Rasululloh, allimni amalan yudkhilunil jannata." Ya Rasululloh, menga meni jannatga kiritadigan bir amalni o'rgating dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, "La in kunta aqsartal khutbata, laqad a'ratal mas'alata. A'tiqin nasamata va fukka raqabata." Payg'ambarimiz aytdilar, "Agar xutbani qisqa qilsang, tahqiq mas'aladan yuz o'girasan." Bu o'rinda endi xutba deganda, minbardagi masalani ham tushunish mumkin yoki bir umuman odamlarga bir xitob qilib gapirishlikni ham tushunish mumkin. Ozroq gapirsang savoldan so'rovdan ozroq, ya'ni ozod omon bo'lasan. Jonni ozod qil, bo'yin egasini qulchilikdan bo'shat. Payg'ambarimizdan bu so'rayotgan kishi yana so'radi, "Ya Rasululloh, bu ikkalasi ham bitta narsa emasmi? Qulni ozod qilish bilan bo'yinni bo'shatishlik, inson bo'ynini qulchilikdan bo'shatishlik." Payg'ambarimiz aytdilar, "Yo'q. Jonni ozod qilish yolg'iz o'zing ozod qilishing. Ammo bo'yin egasini qulchilikdan bo'shatishing, uni bo'shatilishiga yordam berishing." Ya'ni ikki bo'lib aytyapti. Ikkalasi ham o'zi bitta narsa, qulni ozod qilishlik. Birinchisi, qulni o'zing ozod qilib yuborishliging, imkoniyating bo'lgan paytda, o'zing qulingmi yoki boshqami. Ikkinchisi, bir qulni ozod bo'lishligiga yordam berishliging dedi. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qulchilikni yo'q bo'lishligini xohlaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni olib borgan siyosati qulchilikni ko'tarilishiga olib boradi. Asirlarni avf etish, ularga muruvvat qilishlik, yaxshi muomala qilishlikka payg'ambarimiz undadi va bu undovi aytib qo'yib, lekin amal qilinmaydigan chiroyli so'z emas edi. Balki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hayotida voqei har kuni bo'lib turgan ish edi. Bizning tilda realni ish edi. Shuni desa osonroq tushunamiz. Payg'ambarimiz aytilib qo'yib qo'ymas edi. Balki fi'lan amalda ko'rsatardi. Rasulullohning hayotida asrlarga qilgan muomalasini bir ajib ko'rinishlari borki, ko'pchilik odamlar aytib bersa, eshitsa, "Ya unchalik emasdir,
deb aqllari bog'or qilmaydi. Asrlarga ro payg'ambarimiz qanchalik rahmatli bo'lgan. Yana payg'ambarimizni bu ko'rsatgan rahmatichi unaqa majburiyat yuzasidan, bir noilojlikdan, xos bir holatga qarab turib ora-chirada qilib qo'yilgan yo'q rahmat emas edi. Balki payg'ambarimizning huzurida doimiy manhaj, doimiy sunnatidir. Bir marta, ikki marta kayfiyati zo'r bo'lganda ozod qilib yuborib turib, boshqa payt boshqacha ish qilmas edi. Doim asrlarga rahmat bilan muomala qilgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Insoniyat tarixida bunga o'xshagan misollarni u tarixchilar keltira olmaydi birodar. Bu faqat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotida bor. Mana bir qancha misollarni ko'rib chiqamiz. Nahla sariyasi. Birinchi matlabimiz. Nahla sariyasida musulmonlar ikkita mushrikni asir olishdi. Bu sariya hijratining 2-yili Rajab oyida bo'lgan edi. Ana shu ikkala kishi Madinaga olib kelindi. Mana ikkita asir. Qurayshdan birinchi marta musulmonlar ikkita odamni asir tutib kelishdi. Hakam ibn Kiyson va Usmon ibn Abdulloh. Hakam ibn Kiyson musulmonlarning qo'lida asir bo'lib turar ekan. Mushrik asir payg'ambarimizning xulqi, musulmonlarni bu asirlarga bo'lgan muomalasini ko'rib islomga kirdi. Ammo Usmon ibn Abdulloh esa Makka ga qaytib ketdi, keyin ozod qilindi. Mushrik holatida o'lib ketdi. Hakam ibn Kiyson 4-yili Bir Ma'on fojiasida shahid bo'lgunicha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldida turdi. Mana Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga 13 yil Makkada ozor aziyat yetkizgan Quraysh qabilasidan ikkita odam asir tushdi. Mana shuncha aziyat ko'rishganiga qaramasdan payg'ambarimiz bu ikki kishiga yomon muomala qilmadi va musulmonlarni ham bu narsadan qaytardi. Bo'lmasam alamini olsa bo'ladi. 13 yillik azob mashaqqat qancha sahobalarni qatl qilgan bo'lsa ham shu mushriklardan tushdi. Asirmi? Asirga lutf bilan muomala qilinadi islomda. Kim bo'lishdan qat'iy nazar asir? Chunki musulmonlarning qo'liga tushgan asir. Bu holat mana birinchi ikkita asirga payg'ambarimiz bunday muomala qilganligi Rasululloh asirlar bilan qilayotgan ishi qanday bo'lishini ishni boshidan hammaga ta'lim berib qo'ydi. Tushunarlimi? Birinchi tushgan asirlarga shunday muomala qilindiki, bundan keyin har qanday asir bilan bizni qilayotgan muomalamiz mana shunday bo'ladi. Mana shu narsani musulmonlarga payg'ambarimiz ta'lim berdi. Ikkinchi matlab Badrda tushgan asirlar. Hammamizga ma'lum sirat darslaridan Quraysh mushriklari bilan musulmonlar o'rtasida fe'lan sodir bo'lgan birinchi g'azovat bu Badr g'azovati. Musulmonlar adadi oz bo'lishiga qaramasdan mushriklarning ustidan g'olib bo'lishdi va ulardan 70 kishini asir olishdi. Mana endi Nahla sariyasida ikkita mushrik Qurayshlik qo'lga tushgan bo'lsa, mana endi 70 ta mushrik qo'lga tushib turibdi. Qilich ko'tarib musulmonlarning ustiga kelgan mushriklardan 70 tasi asir bo'lib turibdi. Asirlarga qanday muomala qildi payg'ambarimiz? Bularda nima qilish haqida payg'ambarimiz maslahat so'radi sahobalardan. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu aytdiki, "Ya Rasululloh, bu mushriklar, asirlar bizni qarindosh urug', amaki, aka, uka urug'larimiz dedi. Men ulardan fidya olishni to'g'ri deb ko'ryapman. Ulardan biz olgan narsa biz uchun kofirlarga qarshi quvvat bo'ladi. Shoyat Alloh keyinchalik hidoyat qilsa, ular ham islomga kirsa dedi." Payg'ambarimiz bu hadisni Umar ibn Xattob rivoyat qiladi. "Ma taro ibn al-Xattob. Ey Xattobning bolasi, ey Xattobning bolasi, siz nimani to'g'ri deb bilasiz?" dedi. Umar ibn Xattob nima dedi? "Ya Rasululloh," dedi. "Men Abu Bakr ko'rgan narsani to'g'ri deb ko'rmayapman," dedi. "Menga falonchini bering," dedi. O'zini urug'idan bo'lgan bir kishini. "Aliga akasi Aqilni bering. Hamzaga qarindoshlaridan falonchini bering va hammasi qatl qilsin shu qo'lga berilganlar." Alloh taolo ko'rsin, mushriklarga nisbatan qalbimizda hech qanday shafqat yo'qligini dedi. Ammo payg'ambarimiz Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni ra'yini oldi. Umar ibn Xattob hammasini qatl qilishligini xohlagan edi. Va mana shu ra'y keyinchalik to'g'ri ekanligi Qur'onda oyatlar bilan sobit bo'ldi.
Ama Peygamberimiz onlara rahmet gösterdi. Onlarına katıl kamaslık fikriye kulak saldı. Mana şu mavkiften keyin müşriklerine nisbeten yumşaklık kılgan üçün Allah Teala Peygamberimizi uşbu ayetle bilen itap kıldı buradalar. Estaizu billah. Laula kitabun minallahi sabak lemassakum fima ahattum azabun azim. Eğer dedi Allah Teala. Eğer Allah'ın hükmü azalısı da bilmezden kılıngan hatanı keçirişlik yazıp koyulma gene deydi. Elbette sizlerge tavan algenlerinki sebepli uluğ azab yetken bular idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlardan fidye alıp onlarını koyup yubarış degeni etti. Şimdi bu ayetler buradalar bana şu peygamberimizi şu hükümeden keyin düştü. Fidyenin miqdori turli bo'ldi. O'zi hozir aytyapmiz u. O'zi umuman fidyeni gapirmasdan qatl qilib yuborganida Alloh taolo noto'g'ri qilding demasa ekan. Birinchi marta asr tushganda musulmonlar yumshoqlik qilishni kerak emas edi deb turibdi Alloh taolo oyatda. Ha endi noto'g'ri bo'lgan ekan qatl qilaylik endi degani yo'q payg'ambarimiz. Fidya olamiz deb e'lon qilganida shu ra'yida qoldi. Endi fidyani miqdori, fidya bu pul berib o'zini ozod qilib ketishlik. Turli bo'ldi. Masalan, Abu Sufyan ibn Harbning o'g'li payg'ambarimiz uni bekorga qo'yib yubordi. Sababi Abu Sufyan Makkaga umra qilgani kelgan Sa'd ibn Nu'man roziyallohu anhu'ni tutib bog'lab asir qilib qo'ygan edi. O'g'limni qo'yib yuborsa, men ham qo'yib yuboraman degan. Shuning uchun payg'ambarimiz uni o'g'lini qo'yib yubordi. Asrlarning orasida badavlat kishilar bor edi. Ular o'zlarini ozod qilgani puli bor. Rasululloh ularning moddiy holatiga qaradi. Abu Vado'ga o'xshagan boy kishilardan bittasi, mana Abu Vado'ni 4000 dirham bilan ozod qildi. Abu Aziz, bu ismi Zurora ibn Umayr, bu Musob ibn Umayrning inisi. Onasi boy ayol edi, katta pul berib ajratib oldi. Abbas ibn Abdulmuttolib, mushriklar tomonidan kelib asir tushgan edi, payg'ambarimizning amakisi 100 uquya oltin to'lab o'zini ozod qildi. Aqil ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talibning akasi. Unga 80 uquya oltin to'landi. Endi bu pul yo'q edi buni, lekin Abbas to'lab bergan edi. Ayrimlar esa 40 uquya oltin bilan o'zlarini ozod qilishgan bo'ldi. Ammo asirlar ichida pul yo'qlari ham bordi. Ular nima qiladi? Agar u asirlar o'qish yozishni bilsa, musulmonlarga o'qish yozishni ta'lim berib qo'ysa, ularning fidyasi shu edi. Demak, qarang, ilm ham pul bo'lgan ekan. Mana Badr g'azotidan keyin, mana bir yil o'tmasdan asirlarning hammasi ozod qilindi. Bunga dalil Uhudga mushriklar kelganda 3-yili, 3-yili asirlar haqida hech qanday gap bo'lmagan edi. Demak, payg'ambarimiz bir yilda asirlarni ozod qilib yubordi. O'zi asrlar nima qilinar edi avvallari? Qo'l qilib sotib olinardi. 3-chi matlab. Hudaybiya asrlari. Hijratning 6-yili Zulqa'da oyida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam umra qilishlik niyatida 1400 kishi bilan Makka mukarramaga qarab chiqib bordi. Rasulullohning tuyasi haram hududiga yetganda haramga kirmasdan yerga yotib oldi. Va mana shu joyda mashhur Hudaybiya sulhiga kelishildi. Quraysh payg'ambarimizni haramga kirishini xohlamadi. Urushgani keldimi, umra qilgani keldimi, niyatini bilishlik uchun bir qancha odamlarni jo'natdi. Xulosa, Urva ibn Mas'ud as-Saqafi ularga Muhammad bilan sulhga kelishinglar degan taklifni aytganda ko'nishdi va sulhga kelishadigan bo'ldi. Ammo yana ham payg'ambarimizning niyatini yaxshiroq bilishlik uchun 40 ta odamni kechqurunda musulmonlar turgan tomonga qarab jo'natishdi. Birorta musulmonni tutib kelishsa, urib, uni so'roqqa tutib, haqiqiy niyatini bilishlik. Payg'ambarimiz xushyor sallallohu alayhi vasallam xushyor turgan edi. U 40 ta odamni kelayotgandan xabardor bo'ldida, bir jamoa musulmonlarga buyurdi. Qurollar bilan turishdi, haligilar bitta odamni tutamiz deb kelib, o'zlari tutilib asir bo'lib qolishdi. Mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asir bo'lib tushgan bu kishilarni Qurayshni o'zini aytganiga ko'ndirishik uchun bir asbob qilmadi. Agar bizni kirgizmasanglar, mana ularni qatl qilamiz demadi. Nima qildi? Qo'yib yubordi. Biz umra qilgani keldik, urushgani kelganimiz yo'q.
Bizga Ka'batulloh yo'lini ochib qo'yiladi dedi. Lekin xulosa aytganimizdek, Hudaybiya sulhi tuzildi, musulmonlar qaytib ketishdi. 4-chi matlab Makka asrlari. Sirat darslaridan ma'lum hammamizga 8-yil, Hijratning 8-yil Ramazon oyida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka mukarramani fath qildi. Undagi hamma kishi payg'ambarimizga bo'yin egdi. Endi payg'ambarimiz xohlaganini qilishi mumkin. Chunki qarang, 13 yil Makkada turganda Quraysh dushmanlik qildi. Rasulullah 8 yil Madinada turganda Quraysh dushmanlik qildi. 21 yil dushmanlik qilgan qabila to'laligicha payg'ambarimizni qo'liga o'tdi. Endi xohlaganini qilishi mumkin. O'tgan darsimizda aytdik, yahudiylar asrlarga qanday bir muomala qilgan, qanday e'tiqodda bo'lgan. Hammasini qirib tashlaysan degan. Boshqa xalqlarni qul qilib sotib yuborilgan. Endi payg'ambarimiz 21 yil dushmanlik qilgan kishilarga qanday muomala qildi? Payg'ambarimiz Qurayshni hammasini yig'di. Yig'ib turib, ularga ya ma'ashara Quraysh inna allaha qad adhaba ankum nakhwatal jahiliyya wa ta'addumaha bil aba. Ey Quraysh jamoasi. Albatta Alloh sizlardan jahiliyat g'ururini va otalar bilan faxrlanishni ketkizdi. Insonlar odamdan tarqalgan. Odam esa tuproqdan yaralgan. So'ngra ushbu oyatni o'qidi. Astaudu billah. Ya ayyuhannas inna khalaqnakum min zakarin va unsa va ja'alnakum shu'uban va qaba'ila lita'arafu. Ey insonlar, Hujurat surasi. Ey insonlar, dar haqiqat biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan yaratdik. Hamda bir-birlaringiz bilan tanishinglar, do'st birodar bo'lishinglar uchun sizlarni turli tuman xalqlar va qabilalar elatlar qilib qo'ydik. Inna akramakum indallohi atqakum. Albatta sizlarning Alloh nazridagi eng hurmatliligingiz taqvodorrog'ingizdir. Ya'ni bu o'rinda Qurayshdanman, Banu Hoshimdanman, Banu Mahzumdanman deb faxrlanishlik jahiliyatni da'volaridan. Hamma odamdan, odam esa tuproqdan. Shuning uchun bir millat ikkinchi millat oldida bir narsasi bilan afzal deb deyilmaydi. Millati qanaqa bo'lishidan qat'i nazar, Allohdan ko'proq qo'rqyaptimi? Shu odam Allohga mahbubroq. Shu narsani tushunib olishlik kerak. O'lchi olada to'g'rilab olishlik kerak. So'ngra bo'yiniga taslim bo'lib, nima hukm chiqarar ekan deb qo'rqib xavotirda turgan Qurayshga qarab, "Ya ma'shara Quraysh, ma tarawna anni fa'ilun fikum?" Ey Quraysh jamoati. Hozir men sizlarni nima qilaman, nima deb o'ylaysizlar? Ular aytishdi, "Xoyro, Ahun Karim, Ibn Ahin Karim." Yaxshi muomala qiladi deb o'ylaymiz deydi. Chunki siz bizni Karim birodarimizning Karim farzandisiz. Shu gapi yetdi. Yaralanib yolvorishmadi, tiz cho'kishmadi, kechirim so'rashmadi. Yaxshilikni qiladi kutyapmiz. Siz yaxshi odamsiz deydi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Idhabu fa antumut tuloqo." Ketaveringlar ozodsizlar. Idhabu va antumut tuloqo. Ketaveringlar, sizlar ozodsiz. Demak, sizlar ozodsiz deyapti. Ozod bo'lishdan olib qul edi ekanda bular. Bular asir edi ekanda. Qul o'rnida ekanda. Payg'ambarimiz mana shu Qurayshni bir og'iz gapiga nima qildi? Kechirib qo'yib yubordi. Tarixda bo'lganmi? Bir qavm ikkinchi qavm ustidan g'olib bo'lib, hamma yog'ini egallab turgan paytda, taslim bo'lib turgan paytda birortasini bitta sochini qimillatmasdan, bir og'iz qattiq gapirmasdan ozod qilib olishligi bo'lganmi tarixda? Yana kim edi bular qaytarib aytyapsiz? Rasulullohga 21 yil dushmanlik qilgan kishilar edi. Bir og'iz ma'lumot qilmadi, bir og'iz ularni so'kmadi, koyimadi, ozodchilar dedi. Bunday muomala birodarlar faqatgina nabaviy axloq egasidangina sodir bo'lishi mumkin edi. 5-chi matlab Xavozin asrlari. Hunayn g'azotidan keyin juda katta g'azotlardan siyratda bo'lib o'tgan juda katta bir Xavozin 20 ming qo'shin bilan chiqadi. Musulmonlar 12 ming qo'shin bilan chiqadi. Jangni avvalida Xavozin g'olib bo'ladi. Musulmonlar tarqab ketadi, mag'lub bo'lib. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ko'rsatgan shijoati tufayli
yana mag'lubiyat g'alaba yanaladi. Jang nihoyasiga yetdi. Havozin qabilasi Hunayn g'azotiga o'zini hamma narsasini olib chiqqan edi. O'zlari bilan ayollari, bolalari, qo'y, qo'zilari, oltin, kumush hamma yog'ini olib chiqqan edi. Bu qo'shinning amiri Malik ibn Auf orqada bola chaqalari, moli dunyosi tursa, qo'shin mag'lub bo'lishidan qo'rqib tashlab ketmasdan oxirigacha jang qiladi degan fikrda olib chiqqan edi. Hamma yog'ini olib chiqishgan edi. Mana endi butun boshli qabilani ayollari, bolalari, boyliklari, chorvalari, hamma narsa musulmonlarning qo'liga o'tdi. Juda katta o'lja tushdi. Asr ayol va bolalarning adadi 6000 dan 8000 gacha deyiladi. O'zi qarang, avvalgi g'azovatlarda mushriklar Badrga 1000 ta keldi, Uhudga 3000 ta keldi, Xandaqqa 10000 ta keldi. Ha bu yerda asr tushganlarda o'zi adadi 10000 ga yetib turibdi. Bu haqiqatan katta bir boylik edi. Rasulullah sallallohu alayhi vasallam g'animalarni hammasini tarqatib bo'ldi. Har bitta jamoa, musulmonlardan bo'lgan jamoa olgan narsasiga rozi bo'ldi. Bu yerda asosiy g'animani bir qismini olganlarmi yoki 5dan birini bo'lib berilgan kishilarmi? Muhimi hamma payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qilgan ishidan rozi bo'ldi. Mana endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka ga qaytib ketayotgan bo'lib turgan paytda hech kim kutmagan bir ish bo'ldi. O'ljalar ushlab turilgan Jo'rona vodiysiga mana shu g'azovatda mag'lub bo'lib qochib ketgan Xavozin qabilasidan elchilar kelishdi. Bu jamoachida Xavozinni barcha urug'lari bor edi. Faqat Saqif yo'q edi. Mana Hunayn g'azovatidan 2 oy o'tib payg'ambarimiz g'animalarni tarqatib bo'ldi. 2 oy ushlab turdi. Bu Xavozin qochib Toifga kirib bekinib olgan edi. Ular ayollari, farzandlari, bol chorvalari hamma narsasini yo'qotib Saqif bilan Toifga kirib yashiringan edi. Ammo chiqib urushgani quvvati yetmadi. Agar shunday qolib ketsa, bolachaqa moli dunyosi tarqab ketsa, bular Toifda Saqif qabilasi bilan qochoqdi singari umrini oxirigacha yashash kerak. Butun bir qabila yo'q bo'lib ketishdi arafasida. Ular maslahatlashdi. Ayollar, bolalar yo'q. Moli dunyo yo'q. Qana qilib hayot kechiramiz? Bundan keyin ahvolimiz nima bo'ladi? Payg'ambarimiz oldiga kelishlikka qaror qilishdi. Hamma yog'ini oldirib bo'lib 2 oydan keyin. Ey Muhammad, deyishdi sallallohu alayhi vasallam ular. Bizga rahim qil. Na ayol bolalarimiz qoldi, na chorva, na mollarimiz qoldi. Bizga rahming kelsin. Holat shunday bir noqulay holatki, payg'ambarimiz tarqatib bo'ldi hamma yog'ini. Endi bular kelib yananib turibdi, bizga rahim qiling deb. Kim edi bular? Dushman edi bular. Nima endi senlarga rahim qilishim kerak? Desa aqldan bo'laveradi. 20 ming qo'shin bilan chiqishdingmi menga? Nima endi senlarga men rahim qilishim kerak? Desa aqldan bo'ladi. Siz bilan biz aqlimizdan bo'ladi. Ammo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hozir aytganimizdek, nafaqat musulmonlarga, nafaqat mushriklarga, nafaqat inson zotiga, butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan edi. Nima dedi? Nima dedi? Vallohi dedi, bu joyda men faqat sizlarning kelishingizni kutib turdim. Sizlarga rahm qilishni xohlayman. Ya'ni bir oydan ko'proq vaqt sizlarni kutdim. Toifni qamal qildi, 20 kun o'tdi, taslim bo'lmadinglar. Bu yerga kelib 10 kun kutdim, kelarmikin deb sizlarni, kelmadinglar. O'ljalarni bo'lib bo'ldim. Odamlarning mulkiga aylandi. Endi hech narsa qila olmayman. Xavozinliklar ey Muhammad, bir yo'lini qilgandi ishdi. Yana qaytarib aytaman, tarqatib bo'ldi, ish bitdi. Odamlarning mulkiga aylandi bu narsa. Payg'ambarimiz noqulay holatda qoldi haqiqatan. Chunki bir tomoni ber desa musulmonlarning mulki, ikkinchi tomondan ketaveringlar desa Xavozin qabilasini qalbini ulfat qila olmay qoladi. Payg'ambarimiz aytdi ularga sizlarga qaysinisi sevimliroq? Ayol va bolalarmi yo moli dunyoilarmi? Hammasini qaytarib bera olmayman. Ikkisidan bittasini tanlanglar. Ular la na'dilu bil hasabi shay'a. Nasl nasabimizga biror narsani teng qilmaymiz dedi. Ya'ni ayol va bolalarimizni qaytarib bering dedi.
Peygamberimiz endi mana shu düşmanlarını, işini, muammosini hal qilishlik uchun qani yo'l ko'rsatyapti. Odamlarni yiqqanimda turib shu gaplarni aytinglar dedi. Peygamberimiz odamlarni jamlanishga buyurdi, yig'ilishdi. Xavozinilar turib boyagi gapini qaytarishdi. Bizga rahim qilinglar. Bizga rahim qilinglar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turdilarda o'zi amaliy bir ularga namunani ko'rsatdi. Qol nabiy sollallohu alayhi vasallam amma ma kana li vali bani Abdul Muttolib fa huwa lakum. Menda nima bo'lsa, ayol va bolalardan asrlar. Va Abdul Muttolib urug'ida nima bo'lsa, bas u hammasi sizlarga dedi. Bu yerda turgan muhojirlar tushunishdi. Ishorani. Ya'ni payg'ambarimiz shijoatlantirmoqchi. Ular ham turdida bizda nima bo'lsa, ayol va bolalardan u ham sizlarga dedi. Shunda Uyayna ibn Hisn, G'atafonning sayyidi. Bu jang bo'lganda qochib ketgan odam edi, keyin kelib G'atafonning kattasi bo'lganligi uchun payg'ambarimiz unga katta miqdorda bir boylik bergan edi. Uyayna turdida men degan narsa sizlarga emas. Bermayman shu narsani. Uyaynanish ishidan shijoatlangan Banu Sulaymning sayyidi Abbos ibn Mirdas ham menda yanasi ham sizlarga emas dedi. Ammo Banu Sulaym o'zini sayyidiga itoat qilmadida bizda nima bo'lsa Banu Sulaymda u Rasulullohga dedi işte. O'zlarini sayyidiga itoat qilishmadi. Abbos ibn Mirdas meni xor qildinglar dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam demak va juda ko'p musulmonlar deyarli hammasi qaytarib berdi. Faqat yana ikkita odam. Aqro ibn Habis va Uyayna ibn Hisn. Bular qaytarib bermadi. Bo'pti endi shunchasi qop berdik. Qop turasiz endi bu yoqqa endi rozi bo'linglar bu yoqqa. Dedim payg'ambarimiz. Aytdi-ku, asrni ozod qilishlik, asrga yaxshi muomala qilishlik payg'ambarimizning sunnati edi. Payg'ambarimiz ikkalani chaqirib turib, asrlarni ozod qilib olinglar dedi. Desa, ya Rasululloh, bizning mulkimizga aylandi. Payg'ambarimiz ozod qilinglar, sizlarni rozi qilaman dedi. Desa u yana qancha berasdi? Ya'ni katta ish qilib qo'yib olganda, o'zi qochib ketgan o'zi jang bo'lganda o'zi. Payg'ambarimiz har bitta odam boshiga to'ttadan tuya beraman dedi. Roziman dedi, qaytarib berdi. Yana qaytarib aytamiz. Dushmanini to'laligicha ustidan g'olib bo'lib, ayol bolalarini hammasini asir qilib olib, biror bir tarixda, insoniyat tarixida ozod qovarilganligi ko'rilganmi? Bizi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam olamlar uchun rahmat bo'lgan payg'ambar. Mana payg'ambarimiz shu ishi bilan ikki tomonni rozi qildi. Xavozinga oilasini, bolachaqasini qaytarib berdi. Musulmonlarni esa qolgan molni olib qolib, Allohni roziligi uchun asirlarni ozod qilishlikka ko'ndirdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning bu ishi tamomiy hikmat edi. Chunki mana shu ish bilan Xavozin qabilasi qalbi ulfat qilindi, keyinchalik bular ham islomni qabul qilishdi. Rasulullohning maqsadi birodarlar bir qavmni egallab, qirib tashlash yoki yeriga ega bo'lib boyligini qo'lga kiritishmas edi. Rasulullohning maqsadi odamlarni hidoyatga boshlash edi. Xavozinlar ham Muhammad alayhisalom oddiy qo'mondon, oddiy boshliq emasligini tushunib yetishdi mana shu ishdan keyin. Mana endi darsimizning nihoyasida 6-chi matlab. 6-chi matlab. Sumoma ibn Usol. Banu Hanifa urug'ining kattalaridan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yuborgan sariyalardan biri jangdan qaytib kelyapti, bir odamni asir qilib tutib kelishdi, lekin kimligini bilishmasdi. Uni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oldiga olib kelganlarida kimni asir qo'yganlarini bilasizmi? Bilasizmi bu kim? Bu kishi kimdir? Ya Rasululloh bilmaymiz. Bu Banu Hanifaning sayyidi Sumoma ibn Usoldi. Sumoma mushrigidir. Umra qilgani Makkaga ketayotganida qaytib ketishlikda payg'ambarimizni Madinaga kirib qatl qilmoqchi bo'lganida. Mana shunday bir buzuq niyat bilan ketayotganida. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam musulmonlarga ahsinu asara. Bu asrga yaxshi muomala qilib qo'yinglar dedi. Hamda sahobalar payg'ambarimizning buyrug'iga muvofiq masjid eshigi oldida bog'lab qo'yilgan Sumomaga nihoyatda chiroyli muomala qilishdi. Ikki mahal, uch mahal sut olib kelib berishardi. Asr bo'lib o'tiribdi, musulmonlarning masjiddagi Qur'onini eshityapti, musulmonlarning xulqini, musulmonlarning muomalasini ko'ryapti. Payg'ambarimiz ertasi kuni kelib
Ma indeke ya Sumama. Ey Sumama, sende nima bor dedi? Ya'ni menga aytadigan gaping bormi dedi. Sumama aytdi, qavmining sayyidlaridan. Ya Muhammad, indi xoyir. Menda yaxshilik bor dedi. In taqtul taqtul zadam. Agar o'ldirsang, qon egasini o'ldirasan. Ya'ni Banu Hanifa keladi meni qasosim olgani. Va in ta'fu ta'fon shakir. Agar avf qilib qo'yib yuborsang, yaxshilikda biladigan shokir odamni qo'yib yuborasan. Va in kunta turid malan fas'al minni ma tasha. Agar pul kerak bo'lsa, mol kerak bo'lsa, xohlaganingcha so'ra. Rasululloh indamasdan ketdi. Ertasi kuni keldi. Payg'ambarimiz yana so'radi. Ma indaka ya Sumoma? Nima gap bor? Sumoma kechagi gapini qaytardi. O'ldirsang qasos oladiganlarim bor. Qo'yib yuborsang yaxshiligini unutmayman. Agar pul kerak bo'lsa so'radi. Payg'ambarimiz ikkinchi kuni indamasdan ketdi. Uchinchi kuni kelib so'raganida yana shu gapini qaytardi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qo'yib yuboringlar buni. Qarang. Payg'ambarimizni o'ldiraman deb kelgan niyatdagi odamni qo'yib yuboringlar dedi. Urmadi, so'kmadi. Qo'yib yuboringlar dedi. Qo'yib yuborishdi. Nandaroqqa bordi. G'usl qildi. Keldi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldida shahodat kalimasini aytib musulmon bo'ldi. Bu Rasulullohning qilgan muomalasidan, musulmonlarning xulqidan mana shunday bir ta'sirlangan edi. Payg'ambarimizga aytdi: "Yo Rasululloh, dedi. Madinaga kelganimda men uchun sizning yuzingizdan ko'ra yomonroq yuz yo'q edi. Men uchun sizning diningizdan ko'ra yomonroq din yo'q edi. Men uchun shahringizdan ko'ra yomonroq shahar yo'q edi. Endi esa Allohga qasam, men uchun sizning yuzingizdan sevimliroq yuz yo'q. Sizning diningizdan ko'ra sevimliroq din yo'q. Sizning shahringizdan ko'ra sevimliroq shahar yo'q edi. Ya Rasululloh, sizni askarlaringiz meni asir olganda men umra qilgani ketayotgan edim. Nima qilay, buyuring dedi. Islomini qarang, buyuring deyapti. Darrov buyuring deyapti. Payg'ambarimiz uni muborakbod etib, umrasini ado qilishga buyurdi. Makkaga kelib umra qildi, Banu Hanifani sayyidi Quraysh chiroyli kutib oldi. Ammo talbiya aytib turib, islom talbiyasini aytganda diningdan qaytdingmi deb so'rashdi. Yo'q, Rasulullohga iymon keltirdi. Men musulmonman. Bunga biroq da'vat qildimi? Biroq masala qilib berdimi? Biroq aql o'rgatdimi bunga? Bunga nima muomala qilindi? Hech narsa qilinmadi. Bunga hech kim aql o'rgatmadi, to'sib olib masala qilmadi, bo'g'ib gapimni eshitasan demadi, o'zini aqlli qilib ko'rsatmadi. Xulqi bilan da'vat qilib qo'yildi. Banu Hanifani eng katta arab qabilalaridan bittasini sayyidini xulqi bilan musulmonlar da'vat qilib qo'ydi. Mana shu o'rinda Umar ibn Xattobning so'zini eslasak, ayni o'rni bo'ladi. Umar ibn Xattob aytgan edi: "Allohning diniga jim turib da'vat qiluvchi bo'linglar. Allohning diniga jim turib da'vat qiluvchi bo'linglar. Ya amiral mu'minin, qana qilib jim turib da'vat qilamiz? Xulqinglar bilan." Tushunarlimi? Din haqida gapirib, axloq haqida gapirib, lekin o'zimizda bu narsa ko'rilmaydigan bo'lsa, taqvo haqida gapirib yoki sunnat haqida gapirib, o'zimiz uni teskarisini qilayotgan bo'lsak, bizni da'vatimizga foydasi yo'q. Demak, xulq bilan da'vat qilindi. Kim? Sumoma ibn Usol. Sumoma ibn Usolni musulmon bo'lganini bilgan mushriklar qamab qo'yishdi uni. Chunki musibat ularga. Agar Sumoma islomga kirsa, borib Banu Hanifani da'vat qilib, Banu Hanifa ham islomga kirsa, Muhammad alayhisolamning quvvati ko'payib, kuchayib ketadi. Shunda Sumoma asir turgan holda Banu Hanifaga xabar yubordi. Bir dona ham don jo'natmanglar Makkaga. Yamoma yerlari, Banu Hanifa yerlari bu ekin-tikin don-dun o'sadigan joydi. Makkaga asosan don-dun shu joydan keladi. Endi qavmini sayyidini qamab qo'ydi, sayyid buyurdi. Bir dona ham don kelmadi. Makkada ocharchilik bo'lib ketdi. Qo'yib yuborishdi. Ey Sumomani qo'yib yubordik seni, bizga don jo'nata olgan endi. U ketyapti nima dedi? Allohga qasam, to Rasululloh ruxsat bermagunicha Yamomadan bir dona ham don kelmaydi sizlarga dedi. Payg'ambarimizning unga qilgan go'zal muomalasi shunday bir ta'sir qildiki, islomga kirdi. Dinda sobit bo'ldi. Endi payg'ambarimiz aytmagan bo'lsa ham, Rasulullohga dushman bo'lgan qavmga
qarshi bir ish qilyapti. Bu ishini birodalar o'ziga ham ijtimoiy ham iqtisodiy zarar bor. İctimai zarar, Quraysh kattalar bilan muomalasi bo'ladi. İqtisodiy zarar, ha tijoratı bo'g'iladi. Ammo uning islomi haqiqiy edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan itoati komil edi. Unga buyurmasa mana shunday bir ishni qildi. Demak, birodarlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam asrlarga qilgan muomalasining ayrim ko'rinishlari mana shulardan iborat bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.